Buxoro davlat universiteti rektori Obidjon Hamidov oliygohda xalqaro hamkorlik samarasi, erishilgan yutuqlar va natijalar namunalarini kuzatarkan, keyingi yillarda ta'limda qo'lga kiritilgan muvaffaqiyatlarda xalqaro hamkorlikning ahamiyati haqida so'zlaydi. Bu yerda albatta universitetimizda yaratilgan keng miqyosdagi sharoitlar, universitetimizda faoliyat yuritayotgan Yapon markazi, Koreys markazi, Indoneziya, Hindiston markazidagi bir qator talabalarimizning chiqishlari, ushbu mamlakatlardan turistlarni jalb qilish, ushbu mamlakatning madaniyatini, tarixini o'rganib, kelgusida O'zbekistonni shu turizm, ziyorat turizm markaziga aylantirish bo'yicha bir qator ishlarimiz amalga oshirilyapti. Yana shuni aytishimiz mumkinki, qo'shma ta'lim dasturlari orqali biz bugungi kunda Fransiyaning eng nufuzli oliygohlaridan bo'lgan turizm hamda biznes oliy maktabi bilan hamkorlikda, Vatel oliygohi bilan hamkorlikda kadrlar tayyorlayapmiz. Ushbu kadrlarimiz nafaqat mamlakatimizda tahsil olyapti, balki ular Fransiyada, shu bilan birgalikda Indoneziyada, Malayziyada hamda Fransiyaning bir qator turistik markazlarida borib, o'zlarini ham ta'lim jarayonlarini, ham amaliyot jarayonlarini o'tib kelyapti. Bugungi kunda talabalarimiz orasida bemalol xorijiy tillarda gaplasha oladigan, ingliz tilida, nemis, fransuz tillarida gaplasha oladigan kadrlarni biz yetishtirib chiqaryapmiz. Iqtisodiyot va turizm fakulteti hamda Buxoro viloyati yosh turizm elchilari kengashi hamkorligida tashkil etilgan festivalda ham turli xalqlar tillarida so'zlay oladigan o'zbek yoshlari tomonidan o'sha xalqlar madaniyati ham aks ettirildi. Shuningdek, har bir til markazlari vakillari o'z faoliyati haqida talabalarga ma'lumotlar berish imkoniga ega bo'ldi. У нас учёба идёт в течение 2 лет. То есть за 2 года непрерывного обучения вы овладеваете японским языком и сможете спокойно разговаривать с японцем на их родном языке и получать от них какую-либо информацию. Вы в дальнейшем сможете даже продолжить учёбу в японском университете и даже в японской магистратуре уже на бюджетной основе и, возможно, на маленьком контракте. Talabalarda til o'rganishlari bilan bir qatorda sayyohlarga xizmat ko'rsatish ko'nikmalarini ham shakllantirilishi, ularning turizm markazi hisoblangan Buxoroda bir necha sohalarda mehnat qilish imkoniga egaligini anglatadi. Har bitta yosh o'zini bilimi, kuchi, harakati bilan yosh turizm elchilari sifatida Buxoro viloyatining turizm salohiyatini yana oshirishda o'z hissasini qo'shib kelyapti. Mana bizning universitetimizda birinchi kurs talabalarida turizm tushunchasini oshirish, ularni o'sha o'zini o'qishga kirishida yordamlash uchun ularda birinchi 2 haftalikda Buxoro eski shahrida, Buxoro viloyatidagi tarixiy maskanlarda sayohatlar, ekskursiyalar tashkil qilindi. Ular ya'ni o'zlarini bilimlarini, ya'ni turizm sohasini nima ekanligini tushunish uchun bu ishni amalga oshirildi. Rang-barang jarayonlarni kuzatish mumkin bo'lgan festivalda muayyan davlat milliy oshxonasiga oid tayyorlangan taomlardan ham tatib ko'rish mumkin edi. Bu kabi tadbirlar xalqlar o'rtasidagi do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlash bilan bir qatorda turizm sohasiga yosh kadrlarni tayyorlash bilan ham ahamiyatlidir. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.